Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Agar siz kanalimga yangi kelgan bo'lsangiz, unda pastda podpisatsiya degan qizil tugma bor. O'shanga bosib qo'ying va yonida qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, barcha videolar haqida sizga xabar kelib turadi. Azizlar, ushbu videom tarqalishi uchun bitta like tugmasini bosib, Telegram va Facebooklarda podelitsiya qilib qo'yishingizni iltimos qilaman. Demak, like ni bosgan bo'lsangiz va podelitsiya qilgan bo'lsangiz, rahmat. Videoni boshlaymiz. Marhamat. Aziz vatandaşlar, malum ki Özbekistan'ın Türkiye'deki elçixonası bir neçe gün evvel belgilengen müddetten köprak vakt Türkiye'de kalışke macbur bolgan fukaralarımızga nispeten cerime ve sanksiyalar kullanılmasligi meselesi de Türkiye Taşkı İşler Vazirligi'ge müracaat kılgen idi. Elçixonaga ushbu meselede Türkiye tomonining münasebeti bildirilgen nota kelip düştü. Unda ma'lum qilinishicha, koronavirus pandemiyasi oqibatida Turkiya va O'zbekiston o'rtasida havo yo'llari qatnovi to'xtatilgan kundan boshlab, barchasi odatdagi tartibga qaytadigan muddat oralig'ida Turkiyada belgilangandan ko'proq vaqt qolishga majbur bo'lgan fuqarolarga nisbatan jarimalar, jazo ishlamlari qo'llanilmaydi. Yuqoridagi istisnoli holat Turkiyaga vaqtincha yashash uchun kelganlarga oid bo'lib, ushbu davlatda doimiy asosda yashovchilar yashash huquqini beruvchi ruxsatnomalar, ikomat izni, chalishma izni muddatini uzaytirish murojaatlarini odatdagi tartibda davom ettirishlari talab etiladi. Fursatdan foydalanib, Turkiyada bo'lib turgan barcha vatandoshlarimizni ushbu pandemiya kunlarida o'z sog'liklari va salomatliklariga e'tibor berishlarini hamda Turkiya hukumatı tomonidan joriy etilayotgan cheklov va talablarga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Aziz vatandoshlarim, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ko'pni ko'rgan xalqimiz yanada jipslashib, ahil va hamjihat bo'lib, bu murakkab sinovlarni ham yengib o'tadi deb ishonch bildirmoqda. Shunday ekan biz ham ushbu qiyin davrda vahima qilmasdan sabr qilaylik va duoda bo'laylik. Hammaga salomatlik tilayman. Xayr.